Bugun ikkita o'rta hamyonbob, lekin kuchli smartfonlar haqida gaplashamiz. Yeta. Ha, nuqul o'tiraverasan, zo'rlik. Endi sadlablar, sizning doringiz o'tdi endi. Doringiz o'tdi. Boshlovchi men bo'lsam. Men boshlovchi endi bo'ldi. Bosinglar. Xullas, Sadiya aka va Fariza aka boshlovchilik o'rnini bo'lisha olmay urushib ketishdi. Ular jangni tugatguncha men sizlarga bular haqida aytib beraman. Ey! Xullas, bugun sizlar bilan Infinix Hot 30 Play va Infinix Hot 30 i haqida gaplashamiz. Ularning plus va minuslarini haqida aytib berishga harakat qilaman. Testlar o'tkazamiz va albatta oxirida narxini narxini aytib beraman. Ekranlarni solishtiradigan bo'lsam, Infinix Hot 30 Play'da ekrani sal kattaroq va ishlatish maydoni, ya'ni foydali maydoni 91%. Ikkinchisida esa 90%. Agarda düğümler bo'yicha o'lchaydigan bo'lsak, Infinix Hot 30 Play'da 682 düğüm, bunisida esa 656 düğüm. Qolgan ko'rsatkichlari esa bir xil, ya'ni ikkalovida ham IPS HD Plus va 90 Hz'lik ekran. Agarda RAM xotirasi haqida gaplashadigan bo'lsak, ikkalovida ham 8 GB'lik RAM xotira, biroq Infinix'ning dasturiy yechimlari tufayli ikkalovida ham ana shu RAM xotirasini sunniy ko'rinishda 16 GB'gacha ko'paytirsangiz bo'ladi, GB'gacha. Bu sizga 18 ta ilovani bir paytda parallel holatda ishlovga tushirishga yordam beradi, ammo hammasi ham qotmasdan ishlaydi degani emas bu. Va shu bilan birgalikda ana shu 16 GB'gacha ko'paytirilgan RAM xotirasi 10% energiyani ham tejab turgani yordam beradi. Ammo ana o'sha 18 ta ilova aytgandek qotmaydi degani emas. Ba'zi birlari qotib turishi mumkin agarda hamma 18 tasini ochib tashlasangiz. Aytgancha doimiy xotira haqida gaplashadigan bo'lsak, ikkalovida ham yetarli aslida. Boshda beriladigan xotirasi 128 GB'dan boshlanadi ular. Endi batareya. Agarda batareya haqida gaplashadigan bo'lsak, 30 Play'da 6000 mAh, 30i'da 5000 mAh. Ya'ni 30 Play ancha ko'proqqa chidab bera oladi va prezentatsiyaga borib kelganimizda bizga aytishganki, u 48 kungacha ham chidab bera olar ekan standby rejimida. Ya'ni siz telefonni yoqib qo'yasiz, lekin ishlatmaysiz. Ha, aytgancha undan tashqari esa agarda telefonni ishlatadigan bo'lsangiz, uning batareyasi 25 soat video streaming uchun, 70 soat telefonda gaplashish uchun va 18 soat gaming uchun ham to'g'ri keladi. Va aytib o'tish kerak, 30 ayda NFC yo'q. 30 Play'da NFC bor. NFC nimaligini bilasizlar, to'g'rimi? Bilaman, ko'pchilik izohlarda NFC nimaligini tushuntirib bering deb yozishadi, lekin biladiganlar ham bor bo'lsa, shunday izohlarda tushuntirib yuboringlar do'stlaringizga, ya'ni texnoshpaslarga. 30i ham, 30 Play ham qirrali ranglari xilma-xil. Bizda esa musaffo osmon ranglisi. E'tibor bering, korpus shunchaki rangli emas, balki naqshlari ham bor. Dizaynda yana bitta yoqqan narsasi, bu kamerasining oldida hech qanaqa oynali o'pirib chiqishlar yo'q. Faqat kameraning o'zi. Bundan tashqari bizda bu byudjetdagi deyarli hamma smartfonlarda bor bo'lgan ikkita SIM karta uchun va bitta SD karta uchun slot, mini jack uchun slot va quvvatlantirish uchun Type-C lik in. Hot 30 Play haqida aytadigan bo'lsam, bu yerda ham xuddi shunday. Ikkita SIM karta uchun slot, bitta SD karta uchun slot va albatta mini jack ham bor. Ishlab chiqaruvchi o'z smartfonlarini katta va qiziqarli deb atagan. Aslini olganda ham shunday. Katta ekran, katta xotira va katta batareya. Diqqat, Farizni bitta urib 30 daqiqaga uxlatib qo'ydim, shuning uchun hozircha uyg'onmagunicha men davom etib turaman. Kameralar ko'zlari haqida gaplashadigan bo'lsak, 30 Play'da frontal kamerasi 8 megapiksel va asosiy kamerasi 16 megapikselga ega. 30i'da esa frontal kamerasi 5 megapiksel bo'lsa ham, asosiy kamerasi 50 megapiksel, lekin bu sizga qanaqadir 18 megapiksel emas, 50 megapiksel. Bu yerda qaysidir birida ustunlik bor deya olmayman, chunki mana bunda 8 megapiksel frontal, lekin 16 megapiksel asosiy kamera, bu yerda esa 50 megapiksel asosiy kamera va frontal atigi 5 megapiksel.
ana kimga qanaqasi kerak bo'lsa, o'sha odam uchun qaysidir bir kamerasi ustunlik bo'ladi deb o'zingiz uchun tanlaysizlar. Eng qizig'i nima bilasizmi? Mana shunda arzon telefonlarda ham endi Face ID bilan Touch ID paydo bo'ladigan bo'ldi, ya'ni barmoq izi skaneri shunday qilib siz barmog'ingiz bilan ham, yuzingiz bilan ham bularni ochsangiz bo'ladi va ana shu texnologiyalar, bilmayman, oldin faqatgina juda ham qimmat gadjetlarda bo'lardi, endi hattoki byudjetli gadjetlarda ham bor. Agarda protsessori haqida gapiradigan bo'lsam, ya'ni yuragi haqida, ikkalovida bir xil yurak o'rnatilgan, bitta onadan tug'ilgan Helio G37 bu yerda. Ana endi testlarga o'tsak, natijalar ekraningizda. Navbat o'yinlarda test qilishda va albatta PUBG o'ynab ko'ramiz. Bu esa o'yin vaqtidagi ko'rsatkichlar. Darvoqa PUBG ning Instagram sahifasiga kirsangiz, mana shu telefonlarni yutib olishingiz mumkin. Xullas, menga qaysi biri yoqqanini tushunib yetdingiz deb o'ylayman. Narxlarga keladigan bo'lsak, Infinix Hot 30i mana shuncha osh narxiga to'g'ri keladi. Infinix Hot 30 Play esa mana shuncha osh narxiga to'g'ri keladi. Ushbu smartfonlarni siz Toshkent shahrining Malika bozoridagi turli xil do'konlardan sotib olishingiz mumkin. Shuningdek, T-Store va Connect elektronika do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. Viloyatlarda esa Infinix Hot 30 seriyali smartfonlar shaharlarning markaziy bozorlaridagi ko'plab yirik do'konlarda ham sotilmoqda. Yetar. Ya xop, xop. Yetar. Men beraman deb aytganim yo'q, lekin hali. Ha, keldim. Bor, bor. Bor, uxla dalishi. Davay. Davay. Yezda? Sho yez. Bosing. Yo, biz ajim bo'lib qolishimiz kerak emas. Da. Hokimga o'xshatdi. Tez. Ketyapti zaps. Ular urushni tugatguncha men sizlarga bu ular haqida. Nima qilib? Sharaf. Ya, bittasini. Xullas, bugun sizlar Нормально? Всё.